Braziliyaning Rio de Janeiro shahrida bo'lib o'tgan 31-chi yozgi olimpiada o'yinlarida sportchilarimiz erishgan g'alabalar O'zbekistonning jahon miqyosidagi obro'yini yanada oshirdi. Yodingizda bo'lsa, mazkur musobaqada jamoamiz hisobiga ilk medalni 22 yoshli Diyorbek O'rozboyev olib kelgan edi. Navbatdagi lavhamiz ana shu yosh sportchi haqida. Rio 2016 Sportchilarimizning olimpiada va paralimpiya o'yinlaridagi ishtiroki tarixga muhrlanishi aniq. Ular erishgan g'alabalar davlatimiz tomonidan sportga qaratilayotgan e'tibor bekorga emasligini isbotladi. Umumiy hisobda esa Braziliyadagi ilk medalni hamyurtimiz Diyorbek O'rozboyev qo'lga kiritdi. O'zbekiston delegatsiyasi bilan birga 70 ta sportchi ketgan bo'lsa, 70 ta sportchidan birinchi dzyudo sportida 60 kg vazn boshlab beradi musobaqani. Hamma sportda oldi. Bu ham bir katta hayajon sportchi uchun. Nima desa, men o'ylashim bo'yicha shu 70 ta sportchi men medal sikosam, ularning ruhiyatiga ta'sir qiladi deb o'ylaganman. Bu ham katta hayajon bilan shu gilamga chiqqanman mana shu narsalarni o'ylab, xalqim o'ylab, ota-onam hammasi duo qilib kutib o'tirishibdi deb. Kelamga chiqib, birinchi kuni bronza medalni oldim. Hozirgi kunda qahramonimiz keyingi musobaqalarga tayyorlanish bilan bir qatorda yosh sportchilarga murabbiylik ham qiladi. Butun O'zbekiston hayajon bilan kuzatgan kurash paytida Diyorbekning o'zi nimalarni his qilgan? Shohsupaga chiqqan paytda birinchi prezidentimiz Sanoat G'anish Karimovning gaplari, biz hech kimdan kam emasmiz, kam bo'lmaymiz degan gaplari va shu O'zbekiston xalqimiz oldiga yorug' yuz bilan qaytishim o'zim shu narsalarni o'ylab o'zimdan juda xursand bo'lganman. 22 yoshiga kelib, yurtimiz bayrog'i xalqaro musobaqalarda bir necha marotaba ko'tarilishiga sababchi bo'lgan tengdoshimiz bundan keyin ham vatanimiz sharafini munosib himoya qilishiga ishonamiz.